alaykum, erini pullarını o'g'irlab charchamaydigan ayollar. Assalomu alaykum, erini cho'ntagini, telefonini va orqasidan poylab charchamagan ayollar. Xush kelibsizlar. Siz o'zingiz haqingizda aytayapsizmi? Yo, o'zimiz haqimizda aytayapmiz. Assalom meni. Demak, biz har doimgidek o'zimizni ko'rsatuvimizni boshlaymiz, ya'ni erkaklar ko'rmasin ko'rsatuvini. İltimos qilamiz, hurmatli erkaklar, ko'rsatuvimizni ko'rmanglar. Chunki kayfiyatingizlar tushib ketishi mumkin. Yoki bu ko'rsatuvga bo'lgan xohishlar pasayib qolishi mumkin. Yoki ayollarga bo'lgan muhabbatingiz yana ham kuchayib qolishi mumkin. O'sha uchun pelus 70 dan buyog'i ko'rmasin. Endi biz erkaklar ko'rmasin degan ko'rsatuvni o'zimizdan o'zimiz tomdan tarasha tushganday yaratmadik. Biz ko'plab muxlislarning talab va takliflariga ko'proq anaqa bizning studiyamizda xatlar keldi. Nega erkaklar ko'rmasin? Nega? Chunki erkak zoti qima deganda qiladi, qil deganda qilmaydi. To'g'ri. Mana juda uzr gapingizni oldim, uzr. Men yoshim katta, Mahmuzaxon, sal nima qiling, men gapirganda gapim bo'lmay o'tiring, xo'p, iltimos sizdan. Lekin bu kishi eridan ozgina kuygan, o'shaning uchun har doim o'sha erkaklarga bo'lgan nafrati poqqat chiqib ketib qolaveradi. Uzr. Demak, erkaklar ko'rmasin, iltimos. Bitta o'tirgan akalar turib chiqib ketinglar. Biz ko'rsatuvimizni boshladik. Mana meni yonimda hamkasbim 200lamachi. Ya'ni ikkita yuzi bor. Mahmuzaxon Sherboyeva bilan biz oboramiz. Rahmat. İliq fikirlar uchun juda ham rahmat. Boshim ko'p ketdi. Ana endi meni yonimda tug'ish bo'yicha O'zbekiston chempioni, tug'ib charchamaydigan, bo'sh qoldi deguncha tug'uradigan Huvayda Jumayev o'tiribdi. Kuyuvil. Bilasizmi Huvaydaxon, Colorado shtatida uyqudagi ayolni o'pi bo'lmas ekan. Voy, biznikiga o'xshar ekan-a. Bizda nafaqat uyquda, uyg'oq paytida ham o'pi bo'lmaydi. Keyin osonlikcha qo'lidan chiqish ham qiyinda. Sizni ko'rgan odamim o'pkisi kelmaydi to'g'risida. Mana juda eringizga rahmim keladi. Angliyaning qaysidir bir qishloqlarida kechki soat 21:00 dan keyin erkaklar xotinini urishi mumkin emas ekan, yo haqoratlashi mumkin emas ekan. Agar kimda-kim xotinini urib yoki so'ksa, jarimaga tortiladi ekan. Voy, qanday yaxshi urf-odatlari bor ekan Angliyada. O'zimizda mutlaqo buni teskarisi. Bizning erkaklar soatga ham qaramaydi, quyoshga ham, kunga ham qaramaydi. Urgisi kelib qolsa, u ko'chadami, uydami, kunduzmi, kechmi, xohlagan joyiga, xohlaganicha, xohlagan vaqtida urib o'rganib qolgan. Qo'llar sinsin. Aylan ketay, qarg'amang. Yo'q, men endi siz eringiz nazarda tutyapman-da. Yaqinda yo'q, ichingizga tepdi-yu, o'shani ko'rib qoldim bexosda. To'g'ri aytdingiz Mahmuzaxon, erim juda ko'p uradi. Yaqinda doktorga ko'ringani borganimda 12 barmoqli ichagim 8 barmoq bo'lib qolgan ekan. Ilohim, mana shu 8 ta ichagingiz 4 ta, 3 ta bo'lib qolsin. Bor yo'g'on ichakka ulanib ketsin. Bizda hozir reklama. Mana qara, nima deyapsan? Sen o'zingcha yering-yering 5 ni nima sen menga yomon kunlar ravo ko'ryapsan? 4 ta bo'lib qolsa, 3 ta bo'lib qolsa, o'zingiz bormasiz bilan borib bunaqa efir olib boraman demovdim. Majburdan tiqdi, oilasini boqsa, menga rahbar aytdi, mana Po'lat aka aytdi. Qo'ying, Po'lat akani qo'ying. Po'lat aka aytdi menga. Po'lat aka menga aytdi, tushiraveradi dedi. Men siz ko'tarib berasiz dedi. Po'lat aka birlashib deng. Mana efir. Ladna reklama degan. Mana meni qadrli dugonam bilan yana biz jonli efirdamiz. Jonli jitring. Mana siz jim dedingiz, men jim bo'laman. Endi Huvaydaxon, eshiting. 12 asrda nemis qo'mondonlaridan biri zabt etilgan hududlarda ayollarni bir davraga yig'ib, ayollarga hurmatli ayollar, biz sizlarni ozod etamiz. Sizlarga bitta shartimiz bor. Faqat va faqat o'zingizlarga eng kerakli bo'lgan, eng qimmatbaho bo'lgan narsalarni o'zingizlar bilan olib chiqib ketishinglar mumkin deganda, men bilaman, ular aniq tilla taqinchoqlarini olib ko'tarib chiqib ketgan. Adashdingiz, ayollar erlarini boshiga ko'tarib bu hududlarni tark etgan ekan. Kelishmagan ekan ayollarni. Xullas kalom ayollar, men sizlarga bir eng kerakli muhim yangilikni aytaman. Ayting. Mahmuzaxon, mana sizga bitta savolimiz bor. Sizni mehmondorchilikka, to'y hashamlarga, ishxonaga kiyib boradigan kiyimlaringiz nechta?
Odatda mana ishxonaga, ko'chaga, to'yxonaga kiyib boradigan kiyimlarim 15 ta 20 ta bo'lishi mumkin. Ana, sizning xatoingiz ham shu yerda. Aha. Biz ayollarimizning eng katta xatosi ana shu yerda. Shu narsalarga o'zingiz amal qilasizmi, Xoidaxon? Endi bugundan boshlab amal qilamiz. Bugundan boshlab amal qilamiz. Oylik chiqsin-da oldin. Oylik chiqsa olamanmi? Biz efirdamiz, Foydajon. Aylanib ketdik. Demak, biz bu galgi erkaklar ko'rmasin ko'rsatuvini o'z nihoyasiga yetkazamiz. To'g'rimi, Foydaxon? Shuning bilan bizga ajratilgan vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, omon bo'ling. Keyingi yakshanba soat 21:15 da ko'rishguncha xayr. Xayr. Stopmi? Doktoruz beko, obbi yogane, ah şirin zabon. Ano bolanım adı vatte, tajikçe yapır vatte. De guca guca de, başım nukatır vatte. Ano bolanım adı vatte, tajikçe yapır vatte. De guca guca de, başım nukatır vatte. Ya rahmat! Mana shu qirolichamizning qo'shig'i rosa trend bo'ldi azizlar. Lekin-chi eng qizig'ichi aynan shu qo'shiqni viloyatlarimiz o'zlarini shevalarida aytishyapti. Yo'q, qoil qaranglar. Ha, hol aka. Hang. Mana shu qo'shiqni xorazmchasidan ayting. Dim yaxshida. Chaling. Ano bola Now did harazim chen bilmidi vay nere borasan de kellem katırıp yiydi anu buçu now did harazim chen bilmidi vay nere borasan de kellem katırıp yiydi aha hey vaha hey aha hey ah hey ha Apajon, qala zo'r eshitarmikan? Apajon, bizni Buxoroga ham vabshe zo'r. Buxorocha. Ano bacha nima deyapti? Buxorocha gapiribdi. Da gujo de, boshimni qotiribdi. Ano bacha nima deyapti? Buxorocha gapiribdi. Da gujo de. Boshimni qotiribdi. Qoshingni qarosiga. Bacha yo'q, bacha. Hol bo'lay arosiga. Bacha yo'q, bacha. Yo'lim to'sman yaxshilar. Bacha yo'q, bacha. Hech devonda yorim yakka yo'q. Bacha yo'q, bacha. Endi shu qo'shiq Qoraqalpoqcha bo'lsa qanaqa bo'lar? Qoraqalpoq shevasi tinglaymiz. Qoraqalpoqchasiga. Ana bir bala ne de batır, tajikşi soyle batır. Da guca guca de, basımlı katır batır. Ana bir bala ne de batır, tajikşi soyle batır. Da guca guca de, basımlı katır batır. İye kalpağım, menin kara kalpağım. İye kalpağım, menin kara kalpağım. İye kalpağım. İye kalpağım, menin kara kalpağım. Hala yoktu mu? Yerli biz keyingi sonlarımızı, qolgan viloyatlarimiz shevalarida ham davom etamiz. Hamma yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar. Albatta oldinda zo'r sahna ko'rish sizlarni kutyapti. Lady Show'dan uzoqlashmanglar. Soto Sharipova.
masalamligim qadrli bizni kutgan, qalbini tutgan, mehrini tutgan, borini bergan, qalbini bergan, jigarini bergan, o'pkasini bergan qadrli muxlislarimiz, ammalarimiz, xolalarimiz, tog'alarimiz, pochalarimiz, qo'shnilarimiz. Demak, bugun biz sizlar bilan kelayotgan shoumizning 2441 sonini yana sizlar bilan efirga birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Umr o'tar, vaqt o'tar. Xonlar o'tar, taxt o'tar. Lekin hech qachon yodimdan chiqmas sening soat so'rashlaring. Sening soatingiz nechi bo'ldi deyishlaring. Boqqa kirsam maylimi? Gullar tirsam maylimi? Soatingiz nechi bo'ldi deb so'rasam ham maylimi? Chiq, chiq. Budulnik. Ayolga baxt bering. Soat ham bering. Demang yuribdi-ku, kulib jilmayib. Ayol soat so'rab turishi mumkin. Ayol soat so'ragandan keyin avtobusga chiqib ketib qolishi ham mumkin. Chiq, chiq, chiq. Shunday. Birinchi oilamiz taklif qilsak. Anamal oila, anamal sog'da topishgan. Keyin bir-biri bilan birgalikda yopishgan. Eng muhimi baxtlarini topishgan. Anamal oilani davramizga taklif qilamiz. Marhamat, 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 marhamat. Bildiras qasagilar bilan. Musiqa sadolari ostida. Rahmat, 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 rahmat. Mullo bo'ling, mullo bo'ling. Mana bizning bugungi sonimizda hali mana shu kelik yo'q shouning hali birorta bir keldi kelib bizni davramizga salom bermagan. Birinchi bo'lib mana shu keldimiz salom berdi. Otasiga rahmat, onasiga rahmat. Xolalarga, tog'alarga rahmat, oq sut bergan. Eng muhimi onasiga rahmat deganlar deb taqsi chalamiz. Mullo bo'ling, mullo bo'ling. Kuyov bola. Yuzingizni oching. Nega ochmayapsiz? Bular ruxsat bersalar ochaman. Kelib poshami? Ha. Kelib posha oching deng. Faqat yuzingizni oching. Ih. Voy, sixsirdekkina. Iloyim baxtli bo'linglar, iloyim baxtli bo'linglar. Marhamat, kelib poshamiz ham yuzlarini ochsalar. Qo'ying endi, men o'zi ko'rib kuyganim yetadi, sizlar ham kuymanglar. Yo, mayli, xalq ko'rsin, xalq baho bersin. Kelib posha, qani yuzlaringiz bir oching va mana shu joyimizda kelib yo'lni oching. O. Men ming bor uzr. Xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman kelin posha, aynan siz. Kuyov bo'lib men sizga bir onangiz bilan keling demadim men. Kelin posha bilan keling dedim. Nima deyapsiz? Jufti halolilarman men. Uzr. Hozir. Urf bo'lgan. O'zidan kattalarga uylanish. Marhamat. O'tirib olinglar. Aytga buyurmaysizlar. Demak. Qiynalmasdan shoshib, qanot yozib, uchib keldinglarmi bizning studiyamizga? Keldik. Qo'ymay, qo'ng'iroq qildinglarki, odam kelmay qo'ydi. Kelinglar, ko'rsatuvimiz yopilyapti deganingizga keldik. Bu qiz ancha sho'x ekan. Bildim kallasi bo'sh ekan. Lekin sevgi muhabbatga o'ch ekan. Rahmat. Demak, ikkinchi oilamizni taklif qilamiz. Bu oilamiz shiori. Nega biz uchrashdik? 70 dan oshganda degan shior ostida yashaydilar. Yo, 70 emas, to'g'ri gapiring, jinnimisiz? 50 da. Yo, men kelayotgan oilani nazarda tutdim. Oy Pashaxon. Voy, uzr. Marhamat. Sevgi muhabbat og'ushida yashayotgan juftligimiz Bitta Guldiras qarsagilar bilan davramizga taklif qilamiz. Voy. Assalomu alaykum. Ha, toy, qizim, yaxshimisan? Toy? Soatoy. Soatoy dedim. Soatoy, qizim, yaxshimisan? Yoshi baribir yoshda. Studiyaga kirsa maylimi? Joyiga o'tirsa maylimi?
sevgen yarı bilen sevgi tarihini aitse, meyli mi? Meyli kızım, meyli, meyli. Meyli. Yedi singil paşamız, siz hem oziz otez bilen kiyiniz, kiyo bala kadılar. Yapray. Hem man kiyo. Bana man kiyo man. Asabileşmeyi, asabileşmeyi. Ne madde geniz bu? Bula bana Sultan Süleyman'ım. Ana. Kungiler yaştı. Hınday. Ul. Uzekiler yor yor. Uzekiler yor yor. Sultan Süleyman. Bulup kaptı har har. Bu tek sıkıldırıp size. Labım ne mi? Yok. Yine ahamet vermesinler bunda, bunda yaşlarına ahamet vermesinler az yine. Demek yaşlarımız ki ilk savalımız. Birbirleri kanday uçurattılar. Kanday vakiyeler yüz verdi. Kanday birbirleri mihriler düştü. Uzum aydı. Kanı. Demek sizler cip duruyorlar. Biz bu aileden başlasak mı? Bu aileden başlasak mı? Don Don Ziki oynayalık. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Mel mel siz başla orayın. Don Don Ziki'den sizi kaldırken ben planım mı buldu? Ben... 1973 yılda insti bitirip... Ken ben şu instilede okuyurken payetlerimde cüde sayahat kılıçtı yakışkuru ardım. Hali geçe sayahat kılıçtı yakışkuru ama uzunma maşinimde. Bana kunik geçe Kumuşkan'dan kildim. Kelip poşa, kelip poşa, kelip poşa. Kumuşkan'dan kan da geldiniz. Şu dar hakkıda bir bat apsil etmişsiniz bizge. Uzumu kapti evamda kivat udum. Yolda damım çıkıp gitti. Kelip poşa, damiz çıkıp dursun maşeti kiyo bola. Kana siz kandey buldunuz. Davet edin. Benim şu yoldan kivat udum. Koş. Karasam kattı koçada damı çıkıp yatken eken. Bu kişilik kub damı çıkın yokşaydı. Kiye ne makaldiz ki oğlum? Ende hayal kışını damat çıkıp yatken payıttı yalnız kaldırış yakışmaz da. Baş ne makaldiz? Şart da ortuttum, yardım verdim. Dam saldım. Dam saldiz. Dam vurdum. Dam yakışı urgen yok şeysiz. Bula her dönem nasoslarını uzlar bile alıyor erkelle. Şimdi erkek şu şuna kabul iş geriydi. Şu tamallama bana yakıp kaldı ki ben uzun yürek yutup kollarını soradım. Kollarım boşakken. Vay kaladın. Şu bula bana baktığı hayat geçiriyemiz. Allah'a şükür. İki ay buldu halim rahmet oluşmadı. Vah. Cüdayım akıl aile. İlahım birbiriyle dam vurup yürüyorlar. Kanı merhamet. Merhamet. İndi. Ha, indi ben kapışım. Çağatay kızım. Ha. 50 yıldan beri at taptırım ben. Şu bir din, şu kup kargı borudum. Şu bir çekege otu bir adoklaman desem. Ne makaladın çekege otu? İndi çekege numaka otuladı kızım. Çekege otulattı bunda ulakta. Otiz. Çekege otsam şu din. Bir tilaçkanı yandı da bir at tırıptı da. Endi atmışsan at! Oy! Bayi bayi saman atmışsan tamam at dedim da. Şat vardım da. Atacan. Siz tilaçkanı yandı tırttırın. Siz atamı kurgende uzizi kandaya kıskıldınız. Hürmetli at. Birinci uçuraşığımız cam yüzümden çıkmıyordu. Bey. Hatırlığına takara. Yarın gizli tarafta. Ha? Canım yetiydi ben şu hıyanat kılıçları. Yarını pul soruysan ki 50 bin ver, 70 bin verdim. Sizge yeterdi kendin yok. Vay gelip başla. Okurayım ama uzun çalınca kara. Bazar dışa koyun. Atakan. Uzun gizli hürremizgi gelip kılın. Sizi Sultan Süleyman dedi. Yani ata sizge şu orunda bir soru tuğladı. Bana siz bu kişinin Hürrem Sultan derken siz, sizi bular Sultan Süleyman derken. Şimdi. Mahide uranlar kanı indi. Firuzeler kanı indi. Gülfemler kanı indi. Kırım indi. Şu kızım. Yani ne diyorsun yani bu kısmet eken de bu tahtır eken bu peşenege yazgan eken yani onlarga umru kısık eken ben de makulay. Ha yani umru kısık bugünden geyin yani ben yaşayıp ben. Ben şimdi bu kişi çalamaz hatun hur eken. İlahi menajer Hürrem Sultanız bilen koşa karayın. Ha açkan. Baktlı bu ile baktlıları göstermez. Yani ben de şimdi saval tuğuldu. Bugünkü günde yaşlarımız cüdeyim acıraşıp geçiş yaptı. Şuraya bir maslahat verseydin, niye sizler acıraşma yapsınlar? Ne sebep oldu acıraşma sizlerle? Atakız siz kan değil karaysız yaşlarımızı acıraşıp geçişe? Kimler sebepçi? Karayman.
yomon qarayman. Ha endi xudo uchrashtirganiga sen nimaga ajrashasan? Shunday gulday bir xotining bo'lsa yoningda ot desang ot choptirmaysanmi padarlanar? Tan qizishib ketdim. Yo'q. Bu otaga juda ham ko'p choptirgan ekan. Ilon bundan keyin ham choptirib yuraversin. Mana otaga to'xtang-a. Erkak kishi ot choptiradi. Mana sen ot chopganmisan? Nima deyapsiz? Ot chopganmisan? Nima deyapsiz? Men erimga tashlamang, tushundingizmi? O'zingiz xotiningizni bajaring. Ot chopallar. Hurmatli hurmatli kerak yo'llarimiz, iltimos joylarga o'tirib oling. Men talattirib qo'ymayman kim qaydagi chollarga. Men sizni himoya qilaman. O'tirib oling, o'tirib oling. Kim qaydagi chollar demang, bu kishini bilasizmi? To'rtta dala hovlisi. Tupirdim. Hey. To'rtta dala hovlisiga almashmayman. Hayotim mazmuni dala hovli, ot potamas, aylani, chol. Ha endi ot qadrini qaydan bilsin ot minmagan xotinlar dedi-ku. Erkaklar, otaxon, erkaklar dedi. Ha endi erkak minmagan nega mana u xotinga gapiraman da, bola? Mana masalan yana bitta shu joyda bir savol tug'ildi endi men aytmasam bo'lmaydi chunki muxlislarim mendan kutadi kutgan paytda men shu savollar berganimdan keyin albatta ular birdaniga qarsichalib yuboradi, qarsichalib olgandan keyin men ham xursand bo'lib ketaman da. Ne bo'ladi. Demek otaxon mana masalan sizga savol beradigan bo'lsak, mana erkaklarimiz 40 kilolik unni qopini ko'tara olmaydi, lekin 80 kilolik, 90 kilolik xotinlarni bemalol ko'tara oladi. Nega unni ko'tara oladi? Hayda! Un bilan xotinni farqi bor-da. Hayda, un bu og'ir, qattiq bir aloqa bo'ladi. Endi xotin bu yumshoq, bu tabiatli bo'ladi, qizim. Ana shunday, o'zaro shu farqi bor-da, qizim. Endi mana masalan men ham o'zimni hayotim aytib beradigan bo'lsam, kuyov bola menga qaranglar, yaxshilab qaranglar. Masalan, men ham to'y bo'lgan paytlarimda Sotoyxon degan erim, hov, labbay degan paytlarimda meni shap ko'targanda bellari grija bo'lib qolgan, shundan beri bellarini ola olmaydilar. Biz oilamizda ham qiziq-qiziq voqealar yuz berib turadi. Undan keyin oilalarga qiziqmas. Siz mamamdan so'ring, menda ko'p qiziq voqealar bo'lgan, aytdim. Qo'sh, qar. Bizni endi bu xotinlar. Kelin bo'lsa, bunday otaxon men o'zim bir mazur. Siz birinchidan jamoa joyida bunday bir axloqqa to'g'ri kelmaydigan ziddiyatli ishlar qilmang, buji qilmang. Uni salbiy ta'sirlar ko'rsatib, keyin bizni efirlarimiz yopirib ketib, oyliklardan qolib ketib, bola chaqamiz boqilmasdan ko'chalarda qolib ketgandan keyin bizga yaxshi bo'lmaydi, tushundingizmi? Unaqa ishlarni bitta qilmang. Bo'lmasa studentlar keting, bizga kerak emas, boshqa muxlislarimiz ko'p. Nafas olib gapiring. Menga qarang, Savatoy Sharipova. Birinchidan bu erimi bolalikdek o'tmagan. Tushundingizmi? Meninga qarang, men mana shu yerda o'yinni paytlarda tushunib oldim, bu bolani yoshligida, dinginlagan yoshlik chog'larida tog' o'ynab, ot o'ynab katta bo'lgan. Lekin bu bola dinginlamagan hali. Yo'q. Ot o'ynab katta bo'lmagan bu. Eshak o'ynagandir balki otaxon, balki unday degan fikrlarga bormang, salbiy fikrlarga bormang. Biz aql bo'laylik, oqibatlaylik. Ay, bo'ldi qila. Habbi tofiqa bo'ldi qila. Sizga nima? Otingizni mana yuraveraman. Otlaysiz. Menga qarang. Hurmatli yosh kelin-kuyov oilalari, men sizga shuni tegishli aytib o'tamanki, siz bu yerda juda bir quyushqondan chiqib ketdingiz. Men bunaqa qilmaydi. Xuddi bir bamisoli bir bolasini o'ynatayotgan onaga o'xshab qoldingiz. Erkakni bunday erkalamaydi. Erkak kishini masalan bu kishini erkalaman bo'lmaydi. O'shancha shunday ishlarni qilmasliklarini tavsiya qilgan bo'lardim. Otaxon, siz ham mana shu Xurrem Sultonni bir erkalab turasizmi bir? Endi men haliga erkalayman, saman otim deyman, baytalim deyman. Haliga nima deydi? Qora bayir deyman. Deyman endida. Shu joyda ayni satrlar keldi otaxon. Tulpor beradi egar, dingir. Yo, tulpor. Ah, o'shani tushundim. Belida egar. Shamol, navdan egar. Navdan
Ata bo'ldi, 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 bo'ldi. Otaqa rahmat aytamiz shu joyda. Ayni damda studiyamizda kelayotgan shoumizning eng qiziqarli paytlari yetib keldi. Muxlislarimiz ham qani soat oyapa qachon boshlarga, nega boshlamayaptir? Bo'ldi dedi ko'p. Bular vakillar vardilar, chayna vardilar deyotganlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham men hozir birinchi shartimizni mamnuniyat bilan, xursandlik bilan sizlarga shuni e'lon qilamanki, birinchi shartimiz oilaviy raqs bo'ladi. Qani qaysi oilamiz chiroy raqsga tushsa? Anomal oilamiz chiroy raqsga tushadimi yoki nega biz uchrashdik 70 dan oshgandan keyin degan oilamiz g'olib bo'ladimi? Demak, biz qaysi bir oiladan boshlasak ekan degan savollar bizni hali hamon tayyorlanyapman, gapiravering. Demak, otaxon siz sabr qilasiz. Bu anomal oilamizdan boshlaymiz. Anomal raqslarni ko'raylik, xalqimiz baho bersin. Marhamat, kuyov bolamiz kelin poshshani ushlaysizmi, ushlamaysizmi, xullas raqs. Yoravaramiz. O'zbekistonimizda 34 million aholisi nomidan guldiroz qasayilar qabul qilib olinglar. Sizlarga bu qasayilarimiz mehr muhabbat qasayilar bo'ladi. Marhamat. Shoyatayn, bu nimasi endi? Marhamat. Kap-katta xotin eringizga egallik qilsangiz bo'lmaydi ma. Menga qaray. Ot boqqandan ko'ra mana uni to'ydiring oldin. Biron eriga ko'z olaytiradiz. Yashil bosh. Demak, kelin boshi, siz shetda yashil bosh degan joyingizda qoling, marhamat. Yashil bosh, siz chiqib o'z hunaringizni ko'rsating. Menga taxuyani kaltin qaytar. Hayp senga. Shurdan chiqaylik, ajrashaman. Bo'ldi, jim. Qani otamiz. Chadimi? Endi biz bu raqslarni ko'rgandan keyin ajoyib muxlislarimizdan ajoyib bo'lgan tilaklarni, fikrlarni kutib qolamiz. Albatta, kelinki o'shovi deb yozishlar esdiklaridan chiqarmasin. Biz bundan mamnun bo'lamiz, xursand bo'lamiz. Albatta, bu bizga bergan baholaringiz bo'ladi degan umiddamiz. Ana undan keyin biz kelinki yo'llarimizga o'z sovg'alarimizni topshirib qolamiz degan umiddamiz. Demak, ikkinchi shartimiz kim chaqqon degan shartimiz aynan kuyovlarimiz, alpomishlarimiz, bahodirlarimiz, choptirib yuradigan otaxonlarimiz ishtirok etadi. Ayyo, men qaray, soat oyapa nima qilasa ovora bo'lib kim chaqqonligi aniq-ku. U boboy bo'lsa Ana yosh chop. Boboy bo'lsa ham chaqqonli. Boboy bo'lsa ham chaqqonlar ochadi. Voy ana. Voy kina qo'ying. Boboy bo'lsa ham chaqqonlar o'z xurremiga yoqqanlar. Chaqqonlar. Ko'r-ko'rni qorong'uda topdi deganlardek hozir shu yaxshi deb boshlasak nima deysizlar? Mayli, kelik yo'llarimizga omad tilaymiz, baxt tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. 1-2 uch degan paytlarimizda qo'rqmasdan, yo'qlar tortinmasdan. 1-2-3 ketdi. Mana qara. Sultan Sulaymon. Ketdi. Bir qasida chaqib, bir qasida Sultan Sulaymon. Yur. Sultan Sulaymon. Vay! Chiqa. Vay! Ana! Ay, yengasi. Vay, boy ering o'ldi. Vay, Sultan Sulaymonim. Boy ering o'ldi. Voy o'ldi. Yo'g'e. Ochi. Voy, Sultan Sulaymonim. Xatlar Sultan Sulaymonim. Pulsa tekshiraylik, shalchi hosil qilaylik. Voy, o'lib qoldi.
bo'p o'tgani. Voy-voy, to'xtang, to'xtang. Bu aldiydi. Balkim suvni havo beraymanmi men? Men qarang, men suvni havo beray, tiriladi. Va iringizga bering. Tiriltirib qo'yasiz suvmi? Voy, o'libdi. O'libdimi? Bo'liga bo'lib qoldi. Ket, to'xtang, to'xtang. Barmoq izlarini olg'alay. Voy, xursand bo'lishing qarang, eri o'ladimi, xursand bo'ladi. Barmoq izlarini olg'alay. Barmoq. Kelin posha, hushyor bo'ling, hushyor bo'ling. Bu tarix zarbaliklarga mo'xlanyapti. Shuncha boyliklari bor. Demadingiz-ku. Ana bo'ldi. Iloh amin. Ey, yaxshi duolardan qiling. Men qaray, go'rkovlar tanishlaysizlar yo'qmi? Darros. Voy, kelib boshlarimiz sizlardan bunday madanatsizlik, axloqsizlik kutmagandik. Bo'lay desang jannati, eringni rozi qil la'nati. Rozi. Qanday bir bunday xudbin ayollar bizning jamiyatimizda paydo bo'ldi? O'chib qanaqa xudbin, o'zing xudbinsan. Alo? Abzatur aka? Assalomu alaykum. Hozir boramiz, hozir boramiz. O'zim bilaman qachon borishni. Qarang. Klient bor. Ha, daraxt tagida, sa soyaro joydan bo'lsin. Shuncha boyligi menga qovatdi. Voy, hozir. Voy, tez o'baraman. Ha? Men hayotim davomida bunaqa voqealarga yuz bermagan. O'shancha men o'zlik qilib bir o'zlari tegishli choralar ko'rsatsa degan, undan keyin birgalikni qilaverasiz degan umiddaman. Birgalikni qilaman, lekin bunday qop. Voy, voy. Voy, voy, voy. Voy, tirildi. Ey, otaxon. Otaxon tur. Otaxon. Voy, men siz uchun shunday yig'ladim, ota. Qayerda yig'laysiz, maldiz? Yut. Otaxon. A, yutdikmi deyman, qizlarim? Ha, sizni yer yutishiga oz qoldi, ota. Nima degan? Daraxt soyasida yotardingiz, ota. Kim yutdi, kim? Qotiliz yutdi, ota. Endi Xurrem Sultondan ajrab qoldingiz, ot ketdi. U sizni barmoqizlaringizni olib, hujjatini o'ziga rasmiylashdi, hamma boyligi xotinga ketdi u. Endi sizni bortingizni beradi u. G'irt kambag'al bo'lib qoldingiz, bitta ham otingiz qolmadi endi. Nima qilasiz? A, qo'limga bu pretes kiyib oldim. Avval buni otlardan qaltasini ko'rganman, hay. To'g'ri qilasiz, to'g'ri qilasiz. Biri ketsa, ikkinchisi keladi. O'zimiz Sulton Sulaymonim. Aldi, aytdim-ku. Er xotin qo'shqo'q qiz deganlarda iltimos joy-joylar egallasanglar, men studiyani egalarga topshirgandan keyin bilganinglar qilaverasiz degan umiddaman. Insofinglarni bersin, men bunday xudbin, bunday badbaxt insonlar bilan uchrashaman degan umiddaman. Qanday qabohat, bekordan bekorga kelinga o'sha u yopilmadi, bilinglarmi? Sizga sabr, o'z baxtingizni toping. Boring, ota-onangiz bag'riga choping. Yuring, ketaylik. To'xtanglar, to'xtay qizim. Bir mo'ysapdi, sen baxtini ochding-ku. Ha, endi qizim, bu qismat, bu umr savdosi deydi. To'g'ri, to'g'ri, jonim. Sinamagan molni sirtidan o'tma deydi. A, u bo'lmasa bu. Ha, to'g'ri. Ketdim. Toshing ter. To'yga o'tinglar. Katta uloq beraman aytib qo'ya. Otib kelasizlar. Jonim. Qadrli muxlislar, qadrli muxlislar, biz sizlardan juda ham minnatdormiz. Ilohim, mana shu qarsa ichargan qo'llarda hech qachon pullar sanab charchamas degan umiddamiz. To'ylar qiling, yaxshi kunlar qiling. Ilohim, mana bunaqa er xotinlarimiz hech qachon hayotimizda bo'lmasin, bo'lsa ham bizning yonimizga yaqinlashmasin. Ilohim, baxtli, taxtli bo'lib, vali-juvali bo'lib o'zlarida ko'payib ketaversin. Har doim mana shunaqa ochilib, sochilib, kulib, yayrab, yashnab yuraveraylik. O'zimizni baxtimizga o'zimiz sog' bo'laylik. Bola chaqalarimiz, ota-onalarimiz hammasi har doim baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin. Xayr. Lady, lady.